Bismillahirrahmanirrahim. Yangi darsdan davom ettiramiz. Bugungi o'rganishimiz kerak bo'lgan so'zlar quyidagilardan iborat. Demak, then, so'ng degani. They, avvalgi darslarda ham o'tganmiz, tarjimasi ular bo'ladi. Swoop down, sho'ng'imoq degani. Asosan havoda sho'ng'imoq bo'ladi. And va grab tutmoq degani. Their degani bu yerda o'zlarining deb tarjima qilamiz. O'zlarining. Pray o'lja. Yettita yangi so'z, mana shu yettitasi yangi so'zni avvalgi darslardagisiga qo'shib, umumiy gaplar yasashlikni ko'rib o'tamiz endi. Deylik, endi gap tuzamiz grab so'zi bilan. Masalan, you grab, sen tutasan. O'g'ls grab, boy o'g'lilar tutadi. They grab, ular tutadi. Swoop down'ni yozamiz. Owls swoop down. Boy o'g'lilar sho'ng'iydi. They swoop down. Ular sho'ng'iydi. You swoop down. Sen sho'ng'iysan. Ikkita fe'lni bir-biriga bog'lagan holatda gap tuzamiz. Masalan, they swoop down. Ular sho'ng'iydi. And va grab tutadi. Yoki you grab, sen tutasan. And swoop down va sho'ng'iysan. Endi mana shu o'ringa boshqa so'zlarni qo'yamiz. Qaraymiz, masalan, they, ular, grab, tutadi. Nimani tutadi? Prey, o'lja. They grab prey, ular o'ljani tutadi. Yoki, they grab the sun, ular quyoshni tutadi. Yoki, they grab the owl. Grabim sifrat bo'lib qoldi. Grab the owl. Ular boy o'g'lini tutadi. Yoki you grab the dinner. Sen tushlikni tutasan. Yoki yegulikni tutasan. Yoki you grab the eyes. Sen ko'zlarni tutasan. Yoki owls grab the ears. Boy o'g'li quloqlarni tutadi. Tarsida bemalol avvalgi darslardagi so'zlar ishtirok ettirib gap tuzishligimiz mumkin. Endi asosiy gapga qaytamiz. Demak, then, keyin yoki so'ng, they, ular, ya'ni kimlar? Boy o'g'lilar swoop down, sho'ng'ishadi, ya'ni havoda bo'layotgan jarayon bu. And va grab tutishadi. Their o'zlarining prey o'ljalarini. Demak, then so'ng they ular swoop down sho'ng'ishadi and va their prey o'zlarining o'ljalarini grab tutishadi. Yoki mana shu o'rinda boshqacha gap tuzishimiz mumkin. Masalan deylik, they ular see ko'rishadi, their eyes o'zlarining ko'zlarini ko'rishadi. Yoki their ears desak o'zlarining quloqlari hosil bo'ladi. Yoki their sun desak o'zlarining quyoshi. Yoki their owls desak o'zlarining boy o'g'lilari tarzida yangi gaplarni bemalol hosil qilishligimiz mumkin. Endi keyingi
yangi so'zlarga o'tsak, bu ham avvalgi darslarda takrorlangan so'zlar, ya'ni sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Demak, great, katta, hornet, shohli, oval, ovals, boyo'g'lilar, boyo'g'lilar, it, id, yemoq degani, mice, sichqonlar, frogs, qurbaqalar. Xo'p, keyingi so'zimiz bu snakes, ilonlar va and va small, kichik degani, birds, qushlar. Endi shular ishtirokida bitta gap tuzamiz. Qaralik. Great, katta, hornet, shohli, owls, boyo'g'lilar, it, yeydi. Great hornet owls, it, katta shohli boyo'g'lilar yeydi. Mice, sichqonlarni, frogs, qurbaqalarni, snakes, ilonlarni, and small, va kichik, birds, qushlarni. Demak, katta shohli boyo'g'lilar sichqonlarni, qurbaqalarni, ilonlarni va kichik qushlarni yeydi. Endi shular ishtirokida bitta gap tuzamiz. Qarang. Eat mice, sichqonlarni yemoq. Eat frogs, qurbaqalarni yemoq. Eat snakes, ilonlarni yemoq. Eat birds, qushlarni yemoq. Eat small birds, kichik qushlarni yemoq. Eat small mice, kichik sichqonlarni yemoq. Eat small frogs, kichik qurbaqalarni yemoq. Eat small snakes, kichik ilonlarni yemoq. Va hokazo hokazo tarzida gap tuzishimiz mumkin. Yoki boshqacha tarzda, masalan, you eat, sen yeysan. They eat, ular yeydi. Xo'p, owls eat, boyo'g'lilar yeydi. Mice eat, sichqonlar yeydi. Frogs eat, qurbaqalar yeydi. Snakes eat, ilonlar yeydi. Yana xo'p, birds eat, qushlar yeydi tarzida har qanday gaplarni tuzishligimiz mumkin. Bugungi darsimiz asosan shulardan iborat edi. Sizlar yangi so'zlarni va yangi o'rganilgan gap qoliplarini o'rganib, yodlab borishlikda davom etavering. 80-chi darsdan keyin esa imtihondan o'tganlar bilan o'zimiz shug'ullanamiz. Ya'ni 80-dan keyingi darslar berilmaydi. Faqat imtihondan o'tganlargina ola oladi. Bu haqda hali batafsilroq aytib o'tamiz yana ham.